Do'stlar, Sergeli 6A da Bunyodobod mahallasida 7 qavatli дом imizning 3-qavatida 2 xona, 3 xona qilingan fayzli xonadonimiz sotuvga qo'yilmoqda. Tashqarida автопарковка hamda bolalar o'ynash maydonchasi bor. Metroga bir qadam и moshina bozori orqasida joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek, remontlari yaxshi. Bu yoqda uyimizning санузел i, keyingi xonamiz hojatxona, ko'rishingiz mumkin, chiroyli qilib remontlar qilib qo'yilgan. Keyingi xonasi oshxona. Uyimizni isitish tizimi двухконтур. Общий zali uyimizda. Bu yoqda yana bitta xonasi, ya'ni bolalar xonasi. Keyingi xonamiz kattalar xonasi, ko'rishingiz mumkin. Tashqaridan ko'rib turganingizdek, atmosfera juda ham chiroyli. Uyimizning kvadraturasi 56 yu 50. Narxiga keladigan bo'lsak, uy egalari tomonidan 62 ming deb baholandi. Ozroq kelishadigan joyi bor. Uyimiz yoqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin.